Assalomu alaykum, Brend avtomaktab obunachilari. Qo'limdan Nokia'lar aytishayotgan hamma biladi. Права gulinma degani shu artistning права si. Так 7 dan 70 yoshgacha o'qiyman degan bo'lsa, beramiz. Xohish bo'lsa bo'ldi. Bizlarda ana shunday. Tanlovda adashmang, o'qiyman deganlarga yuborib qo'yasizlar. Xohish bo'lsa bo'ldi, uyratib, amaliy nazariy hammasidan o'tkazib, Xudo xohlasa права sini qo'llagancha yordam etamiz. Ay. Tabriklaymiz. Bizdan rahmat. Права lar yaxshi kunlar nasib etsin. Toza Salomat mashinalanmak nasib etsin. Rahmat. Mana права ni olib keldim. Do'stlarim, domlalarim. Birinchi uchurda mana o'rgatgan Xudoynazar domlama rahmat. Yuzdan o'rgatgan Bekzod. Bekzodjonga rahmat. Jasurbekka rahmat, Mahsudjonga, Umidjon, domlalarima rahmat. Barchalaringizga rahmat. Tabriklayman sizlardan hammangizni o'rgatganim uchun. Yaxshi Unda mana omad. Brend, yaxshi mana brend maktabini o'rganish uchun hammangiz kelaverasizlar. Domlalar yaxshi o'rgatadi, ilmlarni yaxshi beradi. Yaxshi, rahmat hammangizga. Alaz, rahmat sizga ham. Rahmat. O'qiyman deganlar berib qo'yasizlar, pastdan nomerini qoldiramiz.